Hammaga assalomu alaykum. Man video qilishimdan maqsad Sabrina opadan uzr so'ramoqchiman. Borgan, o'sha больница ga borgan birinchi kunimdanoq uzr so'rash boshlaganman. Hozirgacha ham so'rayman и hamma oldida yana bir bor uzr so'ramoqchiman. Man judayam shokda edim. Stressga tushib qoldim judayam qattiq. Ham onam operatsiya bo'lganlar. И ularga qarashim kerak edi. O'shaning uchun shu kungacha video qilib chiqolmadim. Man 16 yoshman. 17 ga ham to'lmaganman. Lekin man yosh bo'lishimga qaramasdan, hech kim ayab o'tirmadi. Katta bo'lishsayam. Lekin shunda ham boshqalarni xatosini man aytmasligimni so'rashdi. Shundayam Allohni sinovi bilan rulga man to'g'ri kelib qoldim. Shu man sabab chiqib qo'ydi Allohim. Va qonun oldida man javob berishdan qochmadim va qonun doirasida javob berishgayam tayyorman.